voy. Qalaysan? Mayli, hali yopishamsan. Assalomu alaykum, Umid aka. Vaalaykum assalom. Yaxshimisiz? Rahmat. Kimlar bilan gaplashyapsan? Ro'zmat akamlar bilan gaplashyotdim. Bilasiz-ku, har holda ishimiz ham bitta. Yana Ro'zmat akammi? Kim? Kasbimiz ham bitta. Misol uchun mana Ruslan akamlar. O'zimizdan Ruslan akamlarchi. Ular misol uchun oilalilar birinchidan, ikkinchidan mana boshlarida ko'tarib yuradilar. Menga hech qanaqa ortiqcha gap gapirmaydilar. Gap gapirgani keluvdim. Uf, qo'yib turing gaplaringizni. Iltimos, hozir men gapiryapman. Misol uchun siz menga hech umringiz davomida gul olib berganmisiz? Olib bermagansiz. Misol uchun o'sha kuni mana Abdurashid akamlar menga gul podarka qildilar. Chiroyli gul. Ular menga uylanmoqchilar. Lekin unashtirilganlarda, ular ham mana boshlarida ko'tarib yuradilar. Bo'ldimi? Tugadimi gaping? Tugadi. Balki sen aytayotgan insonlar seni hammani oldida boshida ko'tarib yurar, lekin men senga uylansam mahallada boshimni ham ko'tarib yura olmayman. Gul bermagansiz dedingmi? Men senga bir umrlik baxt bermoqchi edim. Umid aka. A gulni to'y kuni bermoqchi edim. Endi bilsam, bunga arzimas ekansan. Hammasidan xabarim bor, yashirishdan foyda yo'q. Tan ol, hamma narsalaringni olib ket, borib unga endi